Ya, assalomu alaykum, hurmatli. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Charchadik. Rahmat. Ishlaringiz yaxshimi, aka? Nima harakatlar qilyapsizlar, aka? Nimalar ishlayapsizlar bu yerda? Mana xudo xohlasa koliksimizda yangi решение sovg'isidan urib uradigan materialimiz. Bu materiallarni shunday oddiy suvni ustidan ursa ham bo'ladi, aka? Ha, suvni ustidan. To'g'ridan to'g'ri uriladigan material. Mana shu klientimizdagi zakaz qilganlar o'shanga. Bu sepiladigan variantimiz o'sha именно shu Teodor materialimizda. Teodor o'zi, Teodorimiz ham 3 xil o'zi nomlanadi. Bu Teodor o'zi Kolix mahsulotimiz. Bular hammasi o'zimizda ishlab chiqarilgan materiallar, aka? Ekologik toza mahsulotlar.